O'zbekiston yoshlar mamlakati. Kelajagimiz, davlatimiz istiqboli ham. Mamlakatimiz rahbari ta'kidlaganidek, iste'dodli va intiluvchan yoshlarimiz qo'lida. Shu sabab porloq istiqbolimiz uchun bugun o'sib kelayotgan avlod barkamol shaxs bo'lib ulg'ayishi, bugungi yoshlar esa o'z qobiliyatini to'laqonli ro'yobga chiqara olishi, orzu-intilishlarga erishishi uchun barcha sharoit va imkoniyatlar yaratilmoqda. Davlat rahbari har bir chiqishida, jumladan, kuni kecha Oliy Majlis va xalqimizga yo'llagan murojaatnomasida ham yoshlarga katta ishonch bildirib, yoshlarni qo'llab-quvvatlash borasida olib borilayotgan ezgu ishlar yanada kuchaytirilishini ma'lum qildi hamda bu yo'nalishda bir qator yangiliklar qilinishi kutilayotganini bildirdi. Joylarda har bir rahbar yoshlar, ularning muammolari bilan ishlashi, qulay mehnat va o'qish sharoitlarini yaratib berishi lozimligi qayta-qayta ta'kidlandi. Ana shu maqsadda barcha tashkilotlarda bo'lgani kabi O'zbekiston mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkilotining ham barcha darajadagi rahbar xodimlari o'z hududlarida yoshlar bilan uchrashuvlar o'tkazishmoqda. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 7-iyundagi yoshlarga oid davlat siyosati to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida Vatanparvar tashkiloti Markaziy kengashi raisi hamda tashkilot tizimida mehnat faoliyatini yuritayotgan 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yosh xodimlar hamda sportchilar bilan rais va yoshlar uchrashuvi onlayn video aloqa sifatida tashkil etildi. Rais va yoshlar uchrashuvida Buxoro viloyati kengashi tasarrufidagi o'quv muassasalari tizimida mehnat faoliyatini yuritayotgan 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan 65 nafar yosh xodimlar va sportchilar faol ishtirok etishdi. Onlayn video uchrashuvda qatnashdik. Men ham o'z faoliyati bo'yicha o'z taklifimni berdim. Biz yoshlar xalqaro musobaqalarga qatnashish uchun o'quv yig'in mashg'ulotlari tashkillashtirilsa yaxshi bo'lardi degan fikrni berdim. Bu fikrni albatta raisimiz inobatga oldilar. Mazkur uchrashuv yosh xodimlarning tashkilot ustav faoliyati yanada takomillashtirilishi bo'yicha taklif va fikrlarini hamda mehnat sharoitlari bilan bog'liq masalalarni o'rganishga bag'ishlandi. So'zga chiqqan yoshlar tashkilotda yaratilgan sharoitlar bilan bir qatorda ularni yaxshilash borasida o'z takliflari bilan ham o'rtoqlashdilar. Ayniqsa tashkilot tasarrufidagi o'quv sport texnika klublari tomonidan o'tkazilib kelinayotgan turli sport musobaqalari, respublika darajasidagi turnirlar yuqori saviyada o'tkazilib kelinayotgani alohida ta'kidlanib, tashkilotchilarga minnatdorchilik bildirildi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, Buxoro viloyatining yosh motosportchilari qator yillardan buyon respublika musobaqalarida birinchi o'rinlarni egallab kelmoqda. Bundan tashqari, duatlon hamda triatlon sport turi bo'yicha respublikada yaxshi natijalarga erishib kelinmoqda. Erishilgan yutuqlar ham alohida e'tirof etildi.